O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi vatandoshlarimizni va yurtimiz mehmonlarini kirib kelgan muqaddas Qurbon hayiti bilan muborakbod etadi. Ma'lumki, so'nggi yillarda O'zbekistonda e'tiqod erkinligini ta'minlash masalasiga alohida e'tibor berilmoqda. Respublika hukumatining diniy bag'rikenglikni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan sa'y harakatlari mamlakatimizda tinchlik, konfessiyalararo totuvlik va millatlararo hamjihatlikni mustahkamlashida muhim omil sifatida xizmat qilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan ham mo'min musulmonlar ibodatlarini ado etishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Jumladan, respublikamiz hududidagi masjidlarda fuqarolar tomonidan jamoa namozlari o'qilishi jarayonida xavfsizlikni ta'minlash, masjid yonida va ularga tutash avtoturargohlarda mashinalarning tartibli harakatlanishini tashkil etishda ichki ishlar organlari xodimlari o'z vakolatlari doirasida xizmat qilib kelmoqdalar. Albatta, dunyo miqyosida kuzatilayotgan koronavirus pandemiyasi sharoitida O'zbekistonda ham boshqa davlatlardagi kabi namozlarni masjidlarda jamoa bilan o'qishda cheklovlar joriy qilindi. Bu cheklovlarning barchasi vaqtincha o'rnatilgan bo'lib, mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi tarqalishining xavfi kamayishi bilan ularni bosqichma-bosqich yechish ko'zda tutilgan. Jumladan, karantin choralari bekor qilingandan so'ng O'zbekistondagi barcha masjidlarda fuqarolarning hech qanday cheklovlarsiz namozlarini jamoa bilan ado etishlari uchun zarur shart-sharoitlar ta'minlanadi. Shu o'rinda Ichki ishlar vazirligi masjidlarga voyaga yetmagan fuqarolar va bolalarning o'z ota, aka, uka va qarindoshlari hamrohligida namoz o'qish uchun erkin kelib ketishlari mumkinligini eslatib, bunga qonunchiligimizdagi hech qanday taqiqlar mavjud emasligini alohida ta'kidlaydi. Vazirlik vatandoshlarimizning din erkinligi sohasidagi huquqlarini himoya qilishda hamda ushbu yo'nalishda biror bir qonunga zid to'siqlar va sun'iy cheklovlar o'rnatilishiga qarshi kurashda davom etadi.